ama Mersdan hostlamı mana Mersi motor festamız. Hozir mana shu Mers akamga izit akamga nech pulga tushganini savol javob qilamiz. Okey, mana mana shu Mersi oldingiz. Otabekamdan nech pulga oldingiz? 37000. 37000ga oldingiz. Polnik kraska setildi, to'g'rimi? Polnik setildi. Azakamda qilindi. Nech pulga? Azak kraskasi o'ziga 5500 dollar ketdi. 5500 dollar ketdi. Xo'p, saloniga nech pulga ketdi? Nech pulga bo'ldi? Salon qismiga 8000 dollar ketdi. Normalni pul ketdi. Lekin shunga arziydigan mashinamizda, okey? Dahshat chiqdi. Emotsiyasi zo'r. Ha, men yomon havas qildim, okey? Yaxshiligiga qaytarib bering, yaxshiligiga xizmat qilsin, okey? Izzat akam propan qo'yamiz, ha? Propan metan farqi yo'q, qo'y. Gaz bo'yicha hamma narsa. Sizni bo'y mashinani ketiradi, elektromobilni ham qo'yib yubordingiz, eshitdim. To'g'ri. Izzat akamni belgilab qo'yaman, mabodo xizmatlik kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilib ko'rasiz. Okey, tanishganimdan xursandman. Mashina dahshatli ekan.